Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahi lazim. Allahumma salli ala sayyidina ve habibina Muhammed. Allahumma salli ve sellim ve barik ala nabiyina Muhammed. Assalamu alaykum aziz obunachilarim, aziz hamshaharlarim, aziz yurtdoshlarim, vatandoshlarim, musafir yurtda yurgan yurtdoshlarim, barchangizga Allohning salomi ve salomatligi bo'lsin. Allohning xayri, saodati, barakati bo'lsin. Azizlarim, barchalaringizni telekran orqali ko'rib turganimdan va kanalimni kuzatib borayotganlaringizdan bag'oyatda xursandman. Barchangizga qimmatli vaqtingiz uchun rahmat, e'tiboringiz uchun rahmat, qo'llab-quvvatlayotganlaringiz uchun rahmat. Barchangizdan Allohga o'zi rozi va rizo bo'lsin. Azizlarim, ushbu o'tgan video lavhalarimiz, videolarimiz orqali o'sha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz to'g'risidagi qissalar kitobidan, ushbu kitobdan o'sha navbatma-navbat ketma-ketlik davomida o'sha mavzularni qisqacha yoritib boryapman. Inshaalloh, mana shu bugungi ushbu videomiz orqali ta'qib davom etadi degan mavzuga qisqacha ta'rif keltiramiz. Bo'lmasa boshladik. Bismillahir rohmanir rohim. Ta'qib davom etadi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizni Quraysh qabilasi tomonidan ta'qib qilish ishlari davom etadi. Ammo ta'qib to'xtamaydi, davom etaveradi. Ayniqsa Muhammadning amakisi Abu Jahl quturgandan quturadi. Qurayshlar Makkaga eltuvchi yo'llarga qorovullar qo'yib, yo'lovchilarning yo'lini to'sishadi. Muhammad jodugar deb ishontirmoqchi bo'lishardi ular. U jinni va g'oyat xavfli odam deb bo'xton gaplar tarqatishga urinishardi. Ular Muhammadning ustidan masxaralab kulishardi, unga tosh va loy otishardi. Bir gal Ka'bada namoz o'qib o'tirgan Abu Jahl uning bo'yniga, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz bir mahal Ka'bada namoz o'qib o'tirgan holatida o'zining qarindoshi bo'lgan Abu Jahl payg'ambarimizning bo'yinlariga tuyaning ichagidan eshilgan arqon soladi va fursatdan foydalangan Uquba ibn Abu Muad degan kimsa uni arqon bilan bo'g'ib o'ldirmoqchi bo'ladi. Lekin shu topda alla qandaydir paydo bo'lgan Abu Bakr payg'ambarning joniga aro kiradi. Uni qutqarib qoladi. U johillarga qarab deydi: "Siz uni yolg'iz Allohni egam degani uchun o'ldirmoqchimisiz?" Biroq Muhammad dushmanlarga qarshi yuragida kek saqlamaydi. "Alloh sabrli, kechirimli insonni xush ko'radi", deydi u. Taqif va siquvlarga qaramay yurtini tark etmaydi. O'z tarafdorlarini Abissiniyaga jo'natib, o'zi Makkada qoladi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz o'zining izdoshlari, ya'ni uluzotga ergashgan, iymon keltirgan, Allohni to'g'ri diniga, islom diniga kirgan, musulmonlikni qabul qilgan o'sha yon atrofidagi kishilarni Abissiniya qirolining mamlakatiga yuborishni boshlaydi. Lekin o'zi esa ketmaydi, o'zi Makkada qolgan holda odamlarni to'g'ri yo'lga, to'g'ri dinga da'vat qilish ishlarini bardavom etgan holda davom ettiradi. Bir gal Muhammad Zaydni yoniga olib Toifga jo'naydi. Toif Makkadan unchalik uzoq bo'lmagan masofada katta bir tepalik ustida joylashgan shahar edi. Balki toifliklar mening so'zimni tinglashar deb o'ylaydi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zicha. Biroq toifliklar uni kulgu masxara bilan qarshi olishadi va toshbo'ron qilib haydashadi. U Makkaga qonga belangan, tinka madori bitgan bir ahvolda qaytadi. Yo'l chekkasida boqqa kirib nafasini rostlaydi. Ya'ni dam olish uchun, hordiq olishlik uchun to'xtaydi. "Ya Alloh" deb ko'z yoshi oqizib iltijo qiladi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. U aytadi, Rasululloh aytadi: "Hasratimni yolg'iz senga aytaman, Allohim. Mehribonim ham o'zingdursan, madadkorim ham o'zingdursan. Menga kuch bergin, madad bergin. Menga ergashganlarning gunohlarini ma'zur tutgil, ya'ni o'zing kechirgil." Uning oldiga Abu Sufyon boshchiligida bir guruh Makkaliklar kelishadi. "Seni kelajakda Arabistonning podshohi bo'ladi deyishyapti", deydi payg'ambarimizga.
Agar biz musulmon bo'lsak, ya'ni payg'ambarimizga shart qo'ygan holda gapirishadi. Agar biz musulmon bo'lsak, saltanatni biz bilan bo'lishasanmi deb so'raydi ular Rasulullohdan. Rasululloh shunda aytadi: Alloh istagan bandasiga istagan yerida saltanat ato etadi deb javob beradi Muhammad sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz. Men ixtiyorimda bo'lmagan narsani sizga va'da berolmayman. Tavba, ular saltanatga erishmoq uchun musulmon bo'lmoqchi deb hayratga cho'madi keyin. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz o'zicha shunday o'yga boradiki, ya'ni davlat, saltanat deb turib, musulmonchilikni qabul qilishlikni, ya'ni bir narsani shart qilgan holda, o'ziga moddiy manfaatni o'ylagan holda Allohning to'g'ri dini, islom dinini qabul qilishlikni va musulmon bo'lsak, bizlarga qanday naf bo'ladi? Bizlarga saltanat, boylik, davlat tegadimi qo'limizga degan ma'nodagi o'sha gaplarni aytgandan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz bu gaplarni eshitgan holda xafa bo'lib o'yga cho'mib qoladi. Ta'qib davom etadi degan mavzumizga qisqacha ta'rif shu yerda o'z yakuniga topadi. O'z yakunini topadi. Aziz obunachilarim, aziz yurtdoshlarim, aziz birodarlarim, barchangizni qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. İnşallah keyingi videomuzda Meroç mavzusiga qisqacha ta'rif keltiramiz. Albatta qissalarni ketma-ketlik holatida eshitib borishlikni istasalaringiz, albatta bizlarda YouTube'dagi Islom Gulshani TV kanalimizdagi joylashgan playlistlardan biri bo'lgan Muhammad sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz to'g'risidagi qisqa qilib yozganda Muhammad Sa'af sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz to'g'risidagi playlistga kirsangiz, barcha o'sha qo'yilgan qissalar bor. Ularda ketma-ketlikda tinglashlaringiz mumkin albatta. Aziz obunachilarim, barchangizga qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Barchangizdan Alloh o'zi rozi va rizo bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.